Mamlakatimizda ma'naviy ma'rifiy ishlar natijadorligini oshirish va sohadagi ilg'or tajribalarni keng ommalashtirish orqali bu boradagi faoliyatni yangi bosqichga ko'tarish, ijtimoiy ma'naviy muhitning sog'lomligi va barqarorligini ta'minlash ustuvor vazifalardan. Poytaxtimizda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi tomonidan o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy sohadagi eng namunali tuman va shahar hamda eng namunali vazirlik va idora tanlovlari g'oliblari tantanali taqdirlandi. Bir vaqtning o'zida ikkita yirik tanlov. Eng namunali tuman va shahar tanloviga ma'naviy ma'rifiy ishlarni tizimli yo'lga qo'ygan mazkur yo'nalishda yuqori samaradorlikka erishgan. O'z hududida ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlagan 14 ta tuman va shahardan eng namunali vazirlik va idora tanloviga esa 21 ta vazirlik va idoradan ariza kelib tushdi. Ishchi guruh ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish tajribasi, mahalla hamkorligida qilingan ishlar, jinoyatchilik va korrupsiyaning oldini olish, veb-sayt, ijtimoiy tarmoqlarda materiallarni yoritish ko'lami, kitob do'konlari, maktab kutubxonalari va axborot kutubxona markazlarini ochish kabi ko'plab yo'nalishlarda bajarilgan ishlarga qarab g'oliblarni aniqladi. Mutlaq g'oliblarga prezident sovg'asi, Damas avtomobili va 15 million so'mlik kitoblar to'plami taqdim etildi. Ma'naviy ma'rifiy yo'nalishda eng namunali vazirlik va idora tanlovida Ichki ishlar vazirligi jamoasi faxrli birinchi o'rinni egalladi. Konsepsiyaga asosan Ichki ishlar organlarida qanday ishlar amalga oshirish aniq belgilab berilgan edi. Barcha viloyat va shahar tumanlarining ichki ishlar tarix kitoblari yaratildi. Ma'naviyat va ma'rifat xonalari esa zamonaviy jihozlandi. 100dan ortiq yangi kutubxonalar tashkil etildi. 8dan ortiq vazirlik va idoralar bilan hamkorlik memorandumlari imzolandi. Ya'ni bu Ma'naviyat va ma'rifat markazi, Yozuvchilar uyushmasi, Madaniyat vazirliklari bilan hamkorlikdagi ishlar amalga oshirildi. Yangi Qo'rg'on tumanida yangitdan Ma'naviyat markazi barpo qilinganligi. Inson qadrini ulug'lash masalasidagi amalga oshirilayotgan tadbirlarimiz. Yoshlar bilan, ta'lim tizimi o'quvchilari bilan, o'qituvchilari bilan ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni chiroyli o'tkazayotganimiz. Qolaversa, aholimiz ichida chiroyli, eng go'zal ma'naviy hayotga intilayotganligini e'tiborga olinib, biz menimcha g'olib bo'lganmiz kerak. Tanlovdan ko'zlangan maqsad mamlakatimizda ma'naviy ma'rifiy ishlar natijadorligini oshirish, sohadagi ilg'or tajribalarni keng ommalashtirishdan iborat.